Assalomu alaykum. Mana shu xonadonga man televizorda ko'rib keldim sizlar oldinglarga. Menga yigit topib berishingizni so'rayman. Uylangan bo'lsa ham bo'ladimi? Bo'laveradi. Bitta narsa. الدواء تدوسين. Hamma narsani bilasiz? Hamma narsa qo'limdan Aytaylik, keladi. 10 ta mehmon keldi. Necha kilo guruch damlanadi? 3 kilo damlanadi. 3 kilo. Bechora kuyovni bankrot qilib o'ldirarkansiz. To'ppa to'g'risi, bizada shunaqa damlanadi. 3 kilo damlaysiz 10 ta odamga. 10 ta odamga shunaqa damlanadi. Iya. Bitta gap aytaymi? Bir xil payt 1 kilo damlayman. Ha. Uydaligimda 1 kilo damlayman. 10 ta odamga. 10 ta odamga. Ha. Ha, to'xta. Nimaga mani baxtim ochilmayapti?